Assalomu alaykum biz hurmatli kuzatuvchilar, mana Javlonboy o'z ish jarayonida ijodni davom etkazyapti mana. Rang oqlagan. Bunisi yashilga sepilyapti, bunisi бордовой tayyorlab sepamiz. Bularga ham mana o'zimizni ходовой rangimiz синий. Kimga qanaqa rangidan kerak bo'lsa, bemalol pastga nomer yozib qo'yamiz, aloqaga chiqib заказ beraverasizlar. Hozir. Mana poddonlari. Kimga qanaqasi ma'qul kelsa, tayyorlab berilaveradi. Mana buniki 3 ga 2 profil qo'ydik. O'zimizni konteyner lentasidan. Bu yerda katta ustalar. Ustalar aloqa chiqaveradi. Sizlarga qaysi usta yoqqan bo'lsa, kommentariyaga yozaveradi. Yozaverasizlar, nomeri bor. Beraman. Buni ismi Zafarjon, buni ismi Davlatjon. Orqada uni o'zlaring yaxshi bilasizlar, u usta Javlon.